Demak, qo'limizda 7 Redmi 7 tani bu China versioni hozir ochganda bildik. Assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum kanaldoshlar. Va'daga muvofiq 100 dollargacha bo'lgan smartfonlar bilan tanishtirishni davom ettiramiz. Esingizda bo'lsa, o'tgan safar aynan shu masalada fikrlashgan edik. Bugun o'sha va'daga muvofiq navbatdagi smartfon bilan tanishtirishni davom etamiz. Bugun navbatdagi pastlikani Xitoydan qabul qilib oldik. Brand Xiaomi va Redmi 7 modeli bo'ladi bugun. Va aynan shu haqida gaplashamiz. Demak, azizlar, Redmi 7 ning 2 xil modifikatsiyasi bor, 2.16 va 2.32. Bizda hozir 2.32 bo'lishi kerak. Demak, azizlar, pastlikani ochdik. Demak, qo'limizda 7 Redmi 7 tani bu China versioni hozir ochganda bildik. Aslida o'zi global versiyasi zakaz qilingan. Mana global versiyasi va China versiyasining farqi hozir ekranda. Smartfonni o'ziga to'xtalamiz. Mana qo'limda narsa haqida keyinroq gapiramiz. Buni ham qo'shib yuborishibdi, chunki China version Xitoy versiyasi telefonlarga asosan shunaqa adaptor qo'shib yuborishadi. Demak, sotuvchi plyonka qo'shib yubordi bizga. Aybni yuvish uchun biz globalni zakaz qilganmiz, bular bizga boshqacharoq versiyasini. Endi bu muammo emas, chunki farq qilsa faqatgina o'sha prashivkada farq qilish mumkin, uni ham globalni prashivka to'g'risida bo'ladi, muammo yo'q. Hop, konvertni birinchi ochib ko'ramiz. SIM karta slot uchun nimasi bor ekan va biz uchun uncha kerak bo'lmagan kitobchasi. Smartfonni o'zi va mana boyat o'tganimizdek bu Xitoy standartiga moslab chiqarilgan zaryad qilish qurilmasi. Demak, boya qo'shib olgan narsa mana aynan shu uchun edi. To'g'rilab yaratib qo'yamiz va kabel korobkada mikro USB kabel. Endi Xiaomi'ni bu budget apparati va Type-C razion qo'ymagan. Shu boshqa hech narsa yo'q, asosan shular. Xo'sh, azizlar, endi bevosita smartfonimizga to'xtalamiz. To'liq 100% plastik. Oldi orqa 100% plastik. Telefon og'irroq, 150 gram deyilgan. O'sha yozilishi bo'yicha 4000 mAh batareyaga 150 gram. Ko'pchilik shu tarafni maqtashgan, razmeri bo'yicha, keyin og'irligi bo'yicha 4000 mAh batareyaga juda ham yaxshi ko'rsatkich. Va qo'lga tushishi ham juda ham qulay. Bitta qo'lda boshqarsa bo'ladi bemalol. Ekranni istalgan burchagiga qo'lingiz yetadi. Demak, smartfonni o'zi joylashuvlarini aytib o'tamiz. Baland past qiluvchi knopka, o'chirib yoqadigan knopka o'ng tarafida. Tepada 3.5 mm naushnik uchun razyum. Tashqi shovqinlarni so'ndiruvchi ikkinchi mikrofon. Doimgidek. Va sim karta, ikkita sim karta, yana plus qo'shimchasiga bitta flash qo'ysa bo'ladi. 3ta narsani bir vaqtda qo'ysa bo'ladi. Boshqa hech narsa yo'q. Tagida micro USB port va dinamik. Chap tarafidagi teshigi esa chiroyli chiroy uchun va mikrofon shu yerda bo'lsa kerak. Va yuza qismida o'sha yorug'lik datchiki, oldi kamera va o'sha ekranni yonib o'tishga xizmat qiluvchi datchik. Orqada bitta kamera, bitta spichkasi bor. Azizlar, yangi smartfonda shu joy yoqadi menga. Mana shu naklekasini ko'chirish oldi qismidagi. Demak, smartfonimizni ichki uchiramiz. China versionini anchadan beri o'zi qo'lga kiritmagan edik. Ko'ramiz, qanaqa farqi bor. Farqini sezsangiz, sizga aytib ketamiz. Demak, Xitoyda bu smartfonni narxi AliExpress orqali oladiganlar uchun 2.16-lisi taxminan 80-75 dollar atrofida. 2.32-lisi biz olgan vaqtda 90 dollar atrofida edi. Hech narsa qo'shimchasiz smartfonga o'zicha qo'shimcha qo'shilmaydi. Demak, telefonimiz ishga tushyapti. Rusiyada bor. Demak, bizda hozir smartfonimizda MIUI 10 bu aynan o'sha Xiaomi'ning Android ustidan o'zini moslashtiruvchi interfeysi bor. Shu MIUI Xiaomi'da MIUI, Meizu'da o'tgan safar aytib o'tdik. Ularda Flyme versiya bo'lgan edi, ularda MIUI. Demak, 10-versiyasini qo'yib jo'natganmiz, demak, biz
ko'ramiz, balki globalniy versiya bo'lsa kerak bu, katta ehtimollik bilan, chunki korrupsiya ochiq holatga keldi. Smartfonimizni yonib oldi. Biz ko'ramiz menyuga kirib. Demak, prashivkamizni globalniy prashivka ekan, o'sha sotuvchi bizga o'zi yuborishdan oldin global versiyani qo'yib jo'natgan. Hop, operativ pamet 32 GB, o'zini xotirasi 32 GB. Aytayotganimiz edi. Displeyimiz bu yerda HD+ 18:9 formatdagi 1440 x 720 o'lchamli displey. HD+ ekran 5.45 dyumli ekranga juda ham yaxshi tushgan, chunki oddiy qarashda nuqtalar deyarli ko'rinmaydi. Xo'sh, ekran to'g'risida gapirdik. HD+ ekran va telefonni yuragi bo'lmish protsessori Snapdragon 439 modeldagi protsessor, 8 yadroli, 4.2 GHz va 4.45 GHz. Video tezlatkich Adreno 505 versiyasi va bu aynan shu xarakteristika tanlovi juda ham telefonga mos tushadi. Telefon deyarli qotmaydi, juda ham yumshoq ishlashi va aynan shu xarakteristika 4000 mAh batareyani hisobga olganda o'rtacha 2 kun ishlatsa bo'ladi. Gaplashish rejimida taxminan agar internet ishlatmasangiz 3-4 kun yetishi mumkin. Juda ham ekonom qilib tanlangan protsessor, juda ham energiya tejab beradigan protsessor. Shu kameramizda bitta kamera orqada va oldida bitta kamera. Bu budjet apparat bo'lgani uchun orqada bitta kamera, 13 megapiksel deb yozilgan, o'zi ko'rsatamiz buni ham. Batarsi kamera haqida agar sizni qiziqtirsa, oldingi safar Dimensity apparati bilan solishtirib ko'rsatib berish imkoniyatiga egamiz. Agar kerak bo'lsa, qilib beramiz buni ham. Va kameramizga to'xtalamiz. Hozir ko'rsatish imkoniyatimiz bor. Mana adaptirdagi yozuvlarni ko'ramiz. Demak, sifati o'rtacha, mevzu yomon emas, shu $90 narxiga arzigan kamera. Endi bu yerda smartfon fichkasi kamera emas, bu asosan batareya va o'sha stabil ishlab berishi ko'proq odamlar o'ziga jalb qilyapti hozirgi kunda. Agar kamera qiziqtiradigan bo'lsa, ko'proq o'sha Note seriyasidagi smartfonlarni yoki o'sha Mi seriyasidagi flagman seriyasidagi smartfonlarni olganinglar yaxshiroq. Endi gaplashish uchun mana bu smartfonimizni ayni muddo smartfon ovozini eshittirib ko'rmadim. Ko'pchilik uchun qiziq, chunki Xiaomi brendi ostida ishlab chiqarilgan istalgan smartfon ovozi juda ham yaxshi bo'ladi. Odatda maksimal hozir maksimal holatdagi ovoz eshityapmiz. Juda ham zo'r. Uzoq masofadan ham bemalol eshitsa bo'ladi, chunki dinamik tegidi. Yani o'zini yorug'likka kelsak, maksimal holat degan hozir mana ko'rib turganingiz va minimal holatdagi ham xursand qildi, lekin diapazon juda ham katta. Kechasi shu telefon ishlatganda ko'zni ortmasa kerak. Yaxshi. Mezudan farqi anchagina, shu holatdagi farqi anchagina. Ayzaq smartfon bilan qisqacha tanishdik. Endi fikrim aytadigan bo'lsam, smartfon umumiy olganda a'lo darajada. O'lchami juda ham qulay va ekranni o'sha ranglarni berishi juda ham yoqimli ekran. Kengi bir yoqimli tarafi shu batareyani, shu diagonalga batareyani sig'imi juda ham odam xursand qilyapti. Masalan, smartfon qalin hisoblanmasa, 4000 mAh batareya juda ham yaxshi, chunki ko'pchilik hozirgi kunda shu batareya muammo smartfonlarda. Lekin bunda
batareya 1.5 ming yetsa kerak bemalol. Xo'sh, keng yoqimli tarafi ovoz bo'yicha, menimcha 100 dollargacha bo'lgan smartfon ichida eng avval darajadagi shu dinamik, aynan shu modelda, aynan shu Xiaomi da bo'lsa kerak. Yana qo'shimcha qiladigan bo'lsak, mana MIUI shu foydalanuvchi interfeysi juda ham bir yumshoq ishlab beradi. Va qulayligi ham aynan opti plus. Faqatgina shu kamera o'rtacha. Ko'p narsa kutmagan edik kameradan. Va o'rtacha kamera. Yomon emas, yaxshi ham emas, o'rtacha. Shu hozircha va shu 100 dollargacha bo'lgan smartfon ichida menimcha blizzer bo'lsa kerak. Olmoqchi bo'lgan odamlarga 100% maslahat beramiz. Bizda bu smartfonning bir qancha ranglari mavjud. Boshqa ranglar to'g'risidagi o'sha ma'lumot ekranda chiqadi. Bu hozircha shu smartfon haqida qisqacha gapirib o'tdik. Savollar bo'lsa kommentariyada qoldiringlar. Aynan shu model haqida va javob berishga harakat qilamiz.